4 ta ishtirokchi dachaga qamaladi va shu kun oxirigacha ular dachadan chiqishi mumkin emas. Va eng qiziq joyi, ularda pauza pulti bor. Ya'ni bu pult bilan kimnidir qotirib qo'yib, u bilan xohlagan ishini qilsa bo'ladi. Agarda pauzaga tushgan ishtirokchi o'yin shartini buzib, qimirlab ketsa, qolgan ishtirokchilarga 10 million so'm berish kerak bo'ladi. Va qani ko'ramiz, bu pult yordamida qanaqa jinnilik qilish mumkin. Va endi navbat 2 million obunachiga erishishga va 3 ta qoldi. Bittagina qoldi va Oh! Uf, do'stlar, men 2 million obunachiga erishishim uchun aynan sizni obunangiz yetishmayapti. Shuning uchun ham hoziroq obuna bo'lib qo'ying. Chunki sizlar Omonxon YouTube kanaliga obuna bo'lish bilan mendan mana shu 6 ta sovg'a yutasizlar. Bularning ichida ikkita yepingi sumka, ikkita Honordan naushniklar va ikkita yepingi telefon. Lekin bularni yutib olishni atigi 3 tagina sharti bor, tez tushuntirib o'taman. Birinchi sharti, Omonxon YouTube kanaliga hoziroq obuna bo'ling. Ikkinchi sharti, kommentariyaga telefon Honor bo'lgani uchun albatta Honor deb yozib qoldiring. Va uchinchi shartimiz, Telegram kanalimizga obuna bo'ling. Chunki konkurs o'zi Telegram kanalida bo'ladi. Telegram kanalida esa men kommentariyda qoldirgan bo'laman. Yakshanba kunidan boshlab Telegram kanalimda konkurs boshlanadi. Va bu sovg'alar birin-ketin sizlarga topshiriladi. Va ana endi bo'lmasam, sizlar mendan so'ragan yana bir ekstremal challenge boshlaymiz. Va ana endi bo'lmasam, o'rtoqlar, biz bu challenge'imizni boshladik va biz hozir hammamiz mana shunaqa qalin strichlarga bog'langanmiz. Va to'g'rimizda esa pauza pulti turibdi. Va kim birinchi bo'lib mana shu strichlardan chiqib, mana shu pultni olsa, o'sha pauza pultini birinchi egasi bo'ladi. Ну, bo'lmasam tayyormisizlar? Lekin bu strichdan chiqish qiyin. Va eng qizig'i, mani maqsadim bulardan qasos olish. Va endi bo'lmasam navbat chiqishiga 3 1 ket. Sardor, stop. Sardorjon. Nimaga man yana bitta? Qara, mana buni ketganini qara, ko'rasanmi, ko'rasanmi? Qochib qutula olmaysan mandan. Nimaga hozir bittada yana man? Ovozingni o'chir. Sardorjon, san oldinda hozir ikkitagina yo'l bor. Bu man taraf bo'lib turib, mana bu Sardor o'tgan safar qiynagan uchun alam olishim yoki qarashasan, yoki просто hozir mana shu bog'langan holda basseynga otib yuboraman. Ketdik, olib ko'ramizmi? Oldin fikrini eshitaylik. Gapir. Yordam beraman, yordam beraman. Faqat basseynga tashlama. Sovuq bo'lib ketdi уже, sovuq, sovuq. Bo'ldi, o'zing o'chir. Yordam. Ha, stop, stop, stop. Xo'p, mayli, bu Sardor man bilandir, lekin sanchi? Maqsud har safar meni aldab bezordi. O'tgan safar juda ham sovuqda bog'langan holda qolib ketganimdan keyin o'zi tushunib oldim, siz taraf bo'lish kerak ekan. Va endi bo'lmasam, o'rtoqlar, sizlar pauza challenge'da Omonxonni qiynash qanaqa bo'lishini aynan mana shu challenge'da ko'rasizlar. Bo'ldi, stop, pauza ketdi. Nariga Sardor olib chiqaylik Sardor. Maqsud, mana shu yerda o'tirib turgin, hozir olib tushaman. Pauza qilib. Xullas, o'rtoqlar, man hozir bularni gapini eshitib qoldim. Hozir pastda ular uchalasi kelishib mani qiynamoqchi. O'shaning uchun man botga chiqib olganman, botga yashinib olganman. Hozir Omon aka baribir menga ishonmaydi, chunki o'tgan safar man aldab ketganman. O'shaning uchun Sardor bilan Maqsudga ishonaman. Ularda oldiga boraman-da, o'zimga sherik qilib olishga harakat qilaman. И xuddi Omon akani aldagandek aldab ketaman. Sardor qani endi? Sardorjon! Oy, balkim yo'q. Maqsud, sen nima? Kim tarafsan bugun? Shuni ayt menga. Брат, bilasizmi, o'tgan safar qiynalganimiz uchun bulardan endi ikkalasidan ham alamimizni olishimiz kerak. O'tgan safar esingda bo'lsa, meni oyog'imdan osishgan. Bilaman, bilaman. Juda ham qiynalib ketganingizni ko'rdim o'zim. Lekin hozir pult Omonxonda, o'shaning uchun biz пока что jim bo'lib, sponi yoqib yordam berib turishimiz kerak Omonxonga. Pultni olib olamizda, birlashib butun chiqaramiz. Давай. Xullas, do'stlar, men bundan oldingi pauza challengelardan xulosa chiqargan holda bu safar hech kimga ishonmayman. Pult menda. Bu challenge'da hozircha eng kuchli odam manman. Va meni asosiy maqsadim ikkalasi Sardordan ham qasos olish. Umid qilamanki, Maqsud yo'limda to'g'anoq bo'lmaydi. Va aning bo'lmasam yana Sardor qidirishda davom etaman. Chunki bundan oldingi challenge'da meni qattiq qiynab jahlimni chiqargan. Sardor! Ko'r bu yoqqa. Xo'p, bo'pti, qarang. Turaman. Menga ham taklif bermaysizmi? Senga zo'r taklifim bor. Qanaqa? Yur, ko'cha chiq, ko'cha chiq. Вот. O'rtoqlar, mana bu kichkina basseynga ko'rib tursanmi? Bu hozir ozginagina ko'pirgan. Lekin hozir biz bundan battar ko'pirtirib, Sardor tiriklar yo'q yuboramiz. Hazillashmanglar. Sizlar rostdan yo'qmoqchimisizlar? Stop! Og'zingni o'chir. Ko'taringlar, qo'yinglar. Mana. O'rtoqlar, hozir biz Sardor tiriklar yo'q yuboramiz. Omonxonni aldash shunaqa bo'ladi. Va keyin biz olov balandroq yonishi uchun basseynchadagi suvni ko'pirtirib oldik. Do'stlar, biz shuncha ko'pik qildik. Bitta yoqib ko'rsataylik. Hozir xuddi shunaqa qilib Sardorni yoqamiz. Dirdim-u, lekin Maqsudga stop. Sekin chiq, sekin chiq. Hozir men o'zimga o'zim tuzoq tayyorladimmi? Har doimgidek. Oh my god. Sizlar kommentariyada 200 mashina jazolaydi degan deylar. Shuning uchun ham Maqsudga jazoni og'ir keldi. Yeah! Ko'tarib qo'yinglar, tezlash. Va endi bo'lmasa navbat Maqsudni tiriklar yo'qotishga. Mana pult. Qaranglar. Ket. Wow! Mana bu o'rtoqlar 200 mashina jazolash. Maqsud yoqarmikan? Bo'lmasa 5. 5. Stop. Omonxon, birinchi safar seni ko'mib qo'yganim esingda bo'lsa, значит, san уже o'lgansan, o'liksan. San man tarafidinu. Kinolarda o'liklarni nima qilishadi? Mumiyolashadi. Mumiyolashadi. Da. Ketdi, biz ham olib tushib buni mumiyoga aylantiramiz hozir. Mani yo'q qolgani uchun mumiyoga aylantiradi. Ko'tar, olib tushlaring, давай. Olib tushlaring. Давай, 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 давай. Ovozingni ochib qo'yamiz, gapirishing uchun. Jinnimisizlar, nima qilmoqchisizlar? Hay, давайте. Bola, tez-tez o'raymiz. O'zinglarni pauzaga olib qiynayman bo'lmasa. Omon akani o'rab tashlash uchun bizda mana bunaqa bintlar bor. Hozir Omonxonni mumiyoga aylantirib, basharasini buzib tashlaymiz, qiynab. Ovozingni o'chir. Lekin shuni esingizdan chiqarmang, baribir men siz tarafman. Shunaqa qilib bolalar mani hamma joyimni bint bilan o'rab tashlashdi. Va nihoyat biz Omonxonni mumiyaga aylantirib qo'ydik. Endi gapirsang bo'ladi. Давай, gapirib ko'r. Nima bu? Bu hozir ko'zini yopib qo'yamiz, hech narsani ko'rmasdan haqiqiy mumiyaga aylanib, qayerga ketayotganini bilmasdan aylanib yuradi mana shu yerda. Ey, unaqa qilmanglar, ey. Shunaqa qilamiz, ko'zini yop. Yo'q, ey, Ko'zini o'rab olsang ham mayli. O'rtoqlar, manimcha bu pauza challenge'da hech kim mani do'stim O'ra, o'ra, o'ra. Lekin video oxirigacha ko'rsanglar bilasizlar. Men baribir buradan qaliq qasos olaman. Ay, ko'zim yumilib qoldi. Ovozingni o'chir. Mana biz Omonxonni hozir ko'zini ham yopib qo'ydik. Endi haqiqiy mumiyaga aylandi. Va Omon akani qiynash uchun bizda mana shunaqa narsalar bor. Qani endi Omonxonni pauzadan chiqaramiz. Bular qanisin? Mana shunaqa bo'ladi men bilan o'ynashish. Bular sassiq chiqyapti, nima bu? Sandan xuddi yasayapmiz. Стоп, nima? Ay, ko'zim bordi. Ah. Sep, sep, Sardor. Sardor, sep. Блядь, Maqsud, san грязь san. Oo! Ko'zim ochildi. Haqiqiy xotdog. Ah, стоп. O'rtoqlar, men 100% qasos olaman. Voy, qalay bo'lar ekan yo'q qolish odamni. Maxsus man pul san oldim, ozgina dam olib chiqay. Mana sizdan pauzani olaman. Oy, oy. O'rtoqlar, Maqsudni men mehrli quchog'im bilan kir qildim. O'rtoqlar, qo'lim juda qisilib qoldi. Voy, nimaga sasonsam ham yo'qim kepchi bo'lib ketdimi? Voy, грязь lar. Oy, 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 lekin Omon akani mazza qilib qiynab oldim. Ну просто mana buni qaranglar, voy, jirkanch. O'rtoqlar, ko'rasizlarki, hamma man taraf emas. Men qiz ko'zim ocholmayman. Ana endi ham hozir buni ko'radi. Barchag'ini chiqarib tashlayman. Buni hozir o'zingiz ko'rasiz. Gap yo'q, gap bo'lishi mumkin. Xullas, брат lar. Короче, bitta taklifim bor-da sizlarga. O'tgan challenge'da bilsanglar, men yutgandim. O'shaning uchun hozir birga bo'lsak, Omon akani yaxshilab qiynasak bo'ladi. И bizni yutib ketsak bo'ladi. И menga hozir umuman g'alaba kerak emas. O'tgan challenge'da sen Omonxon bilan birga bizani qiynaganding, to'g'rimi? Xo'p. Omonxonni hozir sotding. Demak, ertaga bizani ham sotasan. Shuning uchun sizga pauza. Lekin брат lar, kerak emas. Men sizlar tarafga o'tmoqchiman. Oldingizda o'chiring. Брат, mana sizga pauza qilib berdim. Men o'zim hozir Omon akani borib qiynamoqchiman. Lekin siz buni o'zingiz xohlagan usulingizda qiynasangiz bo'ladi. San Sardor turchi, namuncha og'irsan sen. Sani hozir basseynga olib boramiz yoki dushga. Ay, kir, kir, kir. Mayli, buni basseynga tashlab yubormadim, dushga olib keldim. Hozir buni ustidan suv quyamiz. Birinchi qo'lini kishallab olib. Qani qo'lingni ber, hozir sani qo'lingni kishallab juda ham qattiq azoblayman. Xo'p, endi bu qo'lingni ko'tarasan, narigi qo'lingni ham ko'tarasan va mana shu yerda kishallab qo'ya qolamiz. Hozir esa chelak olib kelib, buni ustidan suv quyamiz. Qani endi suv sepamiz. Oy, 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 oy. O'rtoqlar, ko'zimga mayonezli kirib ketyapti. Men 100% qiynaman bularni. Va albatta o'rtoqlar, agarda bu videoni yana davomini chiqishni xohlasanglar, like bosinglar va bu videodan keyingi qismiga men yangi ishtirokchi qo'shaman. Va men o'sha ishtirokchi bilan bularni 100% qiynayman. Bo'lmasam слишком qiynab tashlashdi. Ko'zim achyapti. Pauza. Ay, bunaqa paytda pauza ber. San ko'zim achyapti. Mani boya olov bilan yoqib yubordingizmi? Mana sizga. Yuving, Faqat meni qiynaysan. yuving boshingizni yuving. Ana, ana. Ay, ko'zim, ko'zim, ay, ko'zim. Mayli, Omon ekan pauzadan olamiz. Pauza atmang. Shampun qo'yardimi? Ay! Ey, hozir pauza bosib qo'yaman. Hozir qo'limni yuvib olay. Boya mani olov bilan yoqib yuborayotganlarida Sardorni ko'rdim, indamay menga yordamlashmay turuvdi. Shuning uchun uni qiynamoqchiman. Ну, Omon aka, sizdan hamma alamimni olib bo'ldim. Ana endi men bilan birga ishlaysiz. Chunki pult manda. Rozimisiz? Xo'p, shunda ularni qiynaymizmi? Да, qiynaymiz. Men siz tarafman. Ay! Yana eski Maqsud qaytdi. Nima pul topib qo'yardimi, mayli. Xo'p, ular qanaqa? Ular ichkarida bir-birini qiynab yotishibdi. Bo'lmasa hozir shuni qo'limga yuvib olay. Nimadir tayyorla. Kirib barchag'ini chiqarib tashlaymiz ikkalasini. Sardorbek ko'rib turganlaridek juda ham ho'l, lekin bizga buni farqi yo'q. Sekinroqdan qo'yamiz. Oo, maza qildim. Yana ozgina qolib ketdi. Mana endi Sardor mana shu qiynalgan holda qola qolsin. Do'stlar, ana yerda ular bir-birini qiynayotgan payti men mana bu Sardorni oyoq kiyimini olaman. Sardor meni mana shunaqa qiynagani uchun men uni oyoq kiyimini yo'q ko'raman. Hozir buning krossovkasini men mana bunaqa rangli tutunlar bilan pachangni chiqaraman. Hozir. Ozgina qoldi. Mana. Voy, sasib ketdi. O'chib qoldi. Do'stlar, iltimos, hozir kommentariyaga "Omon omadsiz" deb yozinglar. Buncha yoshdan qanaqasiga, o'rtoqlar? Lekin man baribir bu krossovkasini omon qoldirgan. Man краска ga bo'yamaganimga yarasha Sardor oyoq kiyimiga mana shu tuxumni chaqib qo'yaveraman. Oyoq kiyimi kiyganda oyoqlar sasib ketsin. Ay, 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 qara, qara, qara. Ay, bo'ladi. Ataylab po'chog'ini olib qo'yamiz ko'rmasligi uchun. Oppa, мусор ga. Anqara, anqara. Ko'rasan? Bunaqa oyoq kiyimni man hech qachon kiymagan bo'lardim. Mayli, ikkinchisi. Oh, bunisiga ham xuddi shu. Ana endi bo'lmasam, bu oyoq kiyimlarni sekin joylab qo'yamiz. Va ana endi hozir maqsad kelsa, pauza pulti bilan Sardor Shteynni pauza qilib qo'yib qiynaymiz. Mana bular uchun javob beradigan payt keldi. Xuddi shu paytda stop. Agar sizlar mana shu videoga 66 mingta like yig'ib va aynan mana shu video orqali Omonxon YouTube kanaliga 20 mingdan ortiq odam obuna bo'lsa, biz bu videoning keyingi qismini chiqaramiz. Shuning uchun ham hoziroq like bosing va obuna bo'ling. Likelarni video ostida ko'rib turishingiz mumkin. A bu videodan qancha obunachi kelganini esa men har kuni kommentariyda yozib boraman. Shuning uchun ham aktiv bo'linglar. Chunki men bu videoning keyingi qismida Sardorni qiynamoqchiman. Man hech qachon o'ylamagandim, bu лох larni qiynash shunchalik oson bo'ladi deb. Man endi maza qilib kompyuterda o'tirib qolay. Брат, mana siz aytgan narsalarni o'zim kovlab-kovlab topib olib keldim. O'rtoqlar, mana ustimga narsa kir qildimi? Mana uni ustiga narsa. Uy, bular. Mana men unisiga ko'pik surtaman. Ol, ol, Oy, oy, oy. ol. Ol. Pauza pultini ber endi menga. Man siz tarafman, брат, oling. Mana qo'y, pauza pulti yana mana. Baqa chaqirmasa keyin kiramiz. Sardorjon! Oy, Qanaqa pultni unga berib qo'yding? Siz jimgina og'zingizni yopib o'tiring, chunki Omon aka qarang qanaqa qiynalib ketdi qattiq. San og'zingni ham yumib tur. Shoshmay turchi, qani. Kompyuterchami bu? Давайте sindirib tashlaymiz. Sani kompyuteringmi bu? Gapirchi, qani. Iltimos, men uchun juda ham qadrli kompyuter. Men bobomdan qolgan bu kompyuter, iltimos. Lekin rostdan ham o'chib qoldi bu. Lekin rostdan ham bobingdan qolgan kompyuterga o'xshatdi. Lekin san man o'ynashni bekor qilding. Mana shu kompyutermi? Давай mana bu xohlagan usulingizda. Chaq, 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 chaq. Mani qiynashdan oldin o'ynash kerak edi qilgan kompyuter. Ya, mazza qilyapman. Ana, ana. Hey. Uy, uy, uy. Mana shumi kompyuter? Va endi navbat Sardorjonni o'zini qiynashga. Sardor! Da, kompyuteringni qiynadim. Lekin sani mashinang ham bor edi. Esingda bo'lsa, mashinamni qiynagandim bu. Va endi navbat buni ham mashinasini qiynashga. Kompyuterimni nima qildilaring? Iltimos, ularlik. Ovozingni ham o'chir. Shoshma, shoshma, shoshma. Qos turibdi, qimirlamaydi. O'zini bostiramiz kompyuterni. Let's go. O'tir, o'tir. O'rtoqlar, bu sahna sizlarga nimadir eslatyaptimi? Mana buni qasos deyishadi. Biz ham mana endi xuddi shunaqa ketchuplarni olib mashinasiga sepamiz. Shoshma, san sepur. Shlama mana. Mana buni qasos deyishadi. Va albatta, o'rtoqlar, shunaqa energiyaga boy videoga like bosib qo'yinglar. Agarda mana shu video 66 mingta like yig'sa, biz bu videoni yana yangi qismini olamiz. Va u qismda yangi sirli ishtirokchi ham bor. Shuning uchun hoziroq like bosib qo'ying. Yo'qotdimi? Mana shunaqa bo'ladi. Давай, ana endi mana Stop. Nima? Round. Oh! Yo'y, yo'y, yo'y. Qoch, qoch, qoch. Okey, men qochdim. Брат, брат, to'xtang, qarang, sizni mashinangizni nima qilib tashlashdi? San qilding-ku buni. Yo'q, men qilmadim. Pasport mani qo'limga tushadi-yu. Ikkalangni kuningni ko'rsataman hozir. Do'stlar, men to'g'risi charchab ketdim уже bu challengelardan. Bilmayman, qanaqa qilib дальше davom ettiramiz. Bilmadim, lekin men to'g'risi qiynalib ketaman. O'shaning uchun albatta like bosishinglar kerak bu videoga. Ay, hozir krossovkamning ichida nima bor? Juda ham bir shilimshiq suyuq narsaga o'xshayapti. Tuxum tiqib qo'yibdi-ku krossovkamni ichiga. Ikkinchisiga ham tiqib qo'yganmikan? Oh my God, ikkinchisiga ham tiqib qo'yibdi tuxum. Yaxshi ham ikkinchisini kiymadim, birinchisida sezib qoldim. U jonimga tegib ketdi-da shu Omonxon bor-u. Va ana endi, o'rtoqlar, oradan yana 1 soat o'tdi. Va biz navbatdagi challenge'damiz. Va bu challenge'ning nomi sirli qutilar. Va to'g'risini aytsam, men eng qo'rqqan challengelardan biri bu. Chunki biz hozir har bitta qutiga ichida nima borligini bilmasdan sakrashimiz kerak. Agarda kimni sakraganda qutining ichida oyog'ini yanchib tashlaydigan Lego bo'lsa, o'sha bo'sh challengedan chiqib ketadi. Va ko'rib turganingizdek, qutilar borgan sari kamayib boryapti. Va kimdan kim mana shu oxirgi qutigacha yetib kela olsa, o'sha mana shu pauza pultini yangi xo'jayini bo'ladi. Va pauza pultini mana shu qutini ustiga qo'yib qo'yaman. Va ana endi bo'lmasam, birma-bir qutilarni tanlab sakraymiz. Va ana endi bo'lmasam, bolalar, ayniqsa Sardorjon, xohlagan qutingizni tanlang. Men sariq futbolka kiyganman, o'shaning uchun sariq qutini tanlayman. Ustiga sakraymiz. O, oyog'iga mix tushib ketsa mazza qilaman. Давай sakrang. Va! Пустой, пустой коробка. Nima bo'pti? Demak, Sardor keyingi raundga o'tadi va ana endi bo'lsa men sakrayman. Uchta qoldi коробка, bittasini tanlab sakrang. Man mana shu ko'kka sakrayman. O'rtoqlar, ichi bo'm-bo'sh ekan buni ham. Va men ham keyingi raundga o'tdim. Va albatta, do'stlar, albatta layk bosib qo'yinglar. Chunki 66 mingta layk bu videoning keyingi qismi va sirli yangi ishtirokchi bilan. Xullas, hozir mani galim. Oldimda ikkita коробка turibdi, bittasi siyoh rang, bittasi yashil. Hozir bittasini tanlab sakrayman. Давай bunisi. 1 2 3. Buni ham ichida cho'loq ekan. Voy! Oxirida Maqsudga qolib ketdi. Но, брат, agar men o'zim chiqib ketsam ham, lekin sizga ishonaman, bularni o'zimiz birgalashib qiynaymiz. Sakra, mayli. Давай. Do'stlar, buni ichi to'la Lego ekan. O'rtoqlar, Legolarni qaranglar. Voy. Shu. Do'stlar, Maqsud уже o'yindan chiqdi. Va ana endi, do'stlar, atigi 3 tagina коробка qoldi. Va bittasini ichida, ну, oyoq portlataveradigan narsa bor. Birinchi bo'lib yana sakrayman, давай. Yana futbolkam sariq bo'lgani uchun yana sariq коробка ni ustiga sakrayman hozir. Давай. Ish qilib narsa tushgan bo'lsin. Давайте. Yana bu. Пустой! Yana ichi bo'm-bo'sh ekan bu коробка. Пустой! Ana endi balkim sen sakrarsan. Давайте. Qani, sakra. 1 2 3. Yes! Bu degani hozir Omonxonim sakrab chiqib ketadi oynadan. Do'stlar, nimaga bunaqa omadsizman? Men hamma, o'rtoqlar, kayfiyat ko'tarish uchun har doimgidek obuna bo'linglar, chunki 2 million obuna chiqarib ketamiz. Ket. Nima bu? Ko'p to'gam tushadimi? Va ana endi, do'stlar, bizda ровно ikkitagina коробка qoldi. Kim birinchi sakrashini Dondozga hal qiladi. Don don ziki. Don don ziki. Man. Yo'q! Yo'q! Man yashil коробка ni tanlayman. Sardor! 1 2 3. Oy, пустой! Yashil коробка ichida bo'sh ekan. Va ana endi navbat Sardor Shtaynni sakrashiga. Va bu коробка ga sakrashingizdan oldin buni ochamiz. Ochamiz. Nima bu? Hozir ko'rasiz. Nima bu? Mana bu. Va buni ustiga Sardor Shtayn sakrash kerak bo'ladi. Mayli, hozir sakrayman. Muhimi, layk bosib qo'yinglar bu videoga, iltimos. Va ana endi bo'lmasa navbat sakrashga. 1 2 3. O'rtoqlar, oyog'ini qaranglar. Oyog'imga kirib ketdi. Kirib ketdi oyog'imga. Ay, olinglar. Va oxirgi коробка qoldi, men o'shanga sakrayman. Va bu degani Sardor yangi pauza pultini xo'jayini. Va umid qilamanki, Sardor meni qiynamaydi. И стоп, o'rtoqlar, oxirgi g'olibga tushgan коробка ichidan qog'oz chiqdi. Slow pult. Bu nima degani? Bilsanglar, shu paytgacha bizani pauza pultimizni ikkitagina funksiyasi bor edi. Birinchisi istalgan bitta odamni qotirib qo'yish. Ikkinchisi esa aynan o'sha odamni ovozini o'chirib qo'yish. Endi esa pauza pultiga biz yana bir funksiyani qo'shmoqchimiz. Ya'ni sekinlashtirish funksiyasi. Va biz bu funksiya orqali istalgan odamni harakatini 10 barobarga sekinlashtirib qo'ya olamiz. Va bu yordamida biz istaganimizcha raqiblarimizni mazax qilsak bo'ladi. Pauza pultida endi yangi funksiya ham bor. Ya'ni sekinlashtirib qo'yish funksiyasi. Masalan, mana bu pauza. Tushundingizmi? Mana bu ovozni o'chirish. Mana bu sekinlashtirib qo'yish. O, ne unaqa? Oy! Shilla qo'y. Oy! Ya'ni bu funksiyani eng kuchli tarafi shundaki, kimdir orqangizdan qo'layotgan bo'lsa, uni sekinlashtirib qo'ya olasiz. Xohlasangiz stop, stop ham qo'yish mumkin. Va xuddi shu tarzda biz ana endi hammani sekinlashtirib qo'yib, uni qiynashimiz ham mumkin bo'ladi. Yaxshi ham boru menga pauza pulti tushibdi. Endi men bularni qiynasam bo'ladi. Lekin boru men bir o'zim bo'lsam bu yerda Ey, qanaqa bir o'zing? Men bu yo demaydi. Men bir o'zim bo'lsam, lekin qiynalib qolaman. Но, kimga ishonishni ham bilmayman. Bizga ishoning, biz siz tarafmiz. Yoki men ishonsam seni qiynaganga. Shu. Men Sardorga ishonaman. Qarang, брат, men sizni sotmasligimga ishondingizmi? Ishondim, ishondim. Qarang, biz ikkalamiz полный bilan qiynasak bo'ladi. Pauza. Maqsud. Bo'pti, Maqsudjon. Mayli, Omonxon paka qochib ketdi. Да. Unga ham yetib boramiz hozir. Ketdi, bo'lmasam pastga qarab tushamiz. Qo'yib yuboringlar. O'rtoqlar, bola tashqariga chiqib ketishdi. Ammo esa xonaga kirib shundan uxlab oldim. Nima qilish bilmayman, o'rtoqlar, ko'rasizlar, hech kim ataraf emas. Va давайте, o'rtoqlar, shunchalar hoziroq layk knopkasi bosib qo'yinglar. Chunki agarda mana shu videoga sizlar qachonki 66 mingta layk yig'ib bersanglar, men bu challenge'ga yangi ishtirokchini chaqiraman. Balkim u ishtirokchi qiz bola bo'lar yoki o'g'il bola. Uni yangi ishtirokchi qo'shilganligi bila olasizlar. Lekin u 100% man taraf bo'ladi. Va shunda biz qatl ikki kishi bo'lib turib nimadir qilamiz. Bo'lmasam hammani sotadi. Lekin hozir bular Maqsud bilan qiynamoqchi. Buni poylaymiz. Yuring, брат im. O'tiring, брат. Yaxshi o'tiring. Всё, Maqsudni o'tkazib oldik. Endi пока что shuni pultni mantiqqa qo'yib tursak, hozir biz uni yaxshilab qiynaymiz. O'rtoqlar, hozir pult qo'yib qo'ydi. Oo, mana buni qaranglar. Suv oqyapti bundan. Ushagim ham kelmayapti. Qo'lingizdan chiqib ketmasin faqat. Yo'q, chiqmaydi. Mana bu, o'rtoqlar, pauza challenge. Bu menimcha bir hafta turib qolgan baliq bo'lsa kerak. Liqillashini qaranglar. Bu bilan Maqsudni yuziga uramiz. Boshlab ber, давай, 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 давай. Baliq. Maqsud baliqchi. Давай ichiga sovuramiz buni. Men urib turaman. O'rtoqlar, hozir menga pultni tortib olish uchun zo'r g'oya keldi. Maqsud, hozir qutqarib. Do'stlar, men hozir topgan narsani qaranglar. Va hozir men mana shu narsa bilan pultni olishga harakat qilaman. Aka, bu yoqqa, bu yoqqa. Yo'q, kim tur? Ko'rinib qolasan, sal chekka o'tir, bu yoqqa o't. Agarda hozir ko'rib qolsa, parchag'im chiqadi, hamayli. Hozir buni baliq bilan qiynaganimiz yetmaydi. Man ko'nglim to'lganchalik man buni qiynolmadim. Но, lekin buni hozir bochkani ichiga tiqamizda, mana bu yerda turgan bochkani ichiga. И uni ustiga tuxumlar chaqib tashlaymiz, ketchup, mayonezlar surkab tashlaymiz. Bo'ldi, давай bo'lmasam bochkani olib buni qiynaymiz. To'xta, man unda baliqni boshiga qo'ya olay. Ha, давай. O'rtoqlar, hech chekilmay ketdi. Va o'rtoqlar, pult manda. И ular даже sezmadi, o'rtoqlar, ishini davom etyapti. Eng qizig'i, ular hozir payqab qolishi ham mumkin. Chunki agar Maqsud gapirsa, uni ovozini o'chirmoqchi bo'lib, ular pult qidiradi. A pult esa men o'g'irlab olganim ular sezmadi. Tayyormisiz? Tayyorman, давай, solamiz. Xo'sh, bizada bilasizmi nima bor? Mana bunaqa tuxumlar. Bir-birimizga urib chaqamiz. Tushundingizmi? Давай. 1 2 3. Boshdan qaytaramiz. Oo, mana dahshat chiqdi. Xo'p, bo'ldi. Buni qiynadik, pauzadan chiqaring. Voy, Pult qani, faqat yo'qotdim demay, iltimos, Sardor. Брат, men ko'z oldingizda masjidga qo'ydim-ku. Qani pult? Omon aka olib ketdi, menimcha. O'rtoqlar, biz hozir nimadir qilishimiz kerak. Men tushunmayman nima qilish mumkinligini. Давайте ozgina o'ylab ko'ramiz. Masalan, bilyard o'ynab o'ylasakchi. Eng qizig'i, men hali Maqsudni ham qutqarishim kerak edi-ya. Qanaqa Maqsud? Men bu o'yinda bitta o'zimman. Men har doim o'zim tarafman. Va hozir shunday, ular uchalasi menga dushmanmidi? Demak, dushmanlarim bir-birini yordi. A bu menga plyus har doim. Shuning uchun ham ular bir-birini qiynayotgan paytda men sizlarga bitta urishda to'qitib ko'ptoni tushirib beraman. Lay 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 lay. Eng qizig'i, Maqsud qanday qiynalayotgan ekan a? Давай oxirigacha buni qiynab qo'yamiz bo'lmasam. Mayli, qo'limizda bor narsani ishlatamiz. Yotqizamiz. Давай. Zo'ramiz. Voy, sen maxluq bor ekansan. Qani bo'lmasa aylantiramiz, давай. Давай. Voy, voy. Voy. Voy, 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 voy. Va do'stlar, men bilyard o'ynab o'sha zerikdim. Va ana endi bu sardorlarni qiynashini. Maqsuddan boyagi alamimni oldim. Lekin hozir biz nima qilamiz? Pulsiz qolib ketganmiz. Endi bizani qiynashadi-ku hozir. Pult menda. Ey! Ana o'zi chiqdi. O'rtoqlar, Maqsudjon cho'tda qiynalib qolibdi. Sanga Men sen hech narsa qilmadim senga. Hech narsa. og'zingdan o'zi. Voy bilan Maqsud nima qilish? Aynib qolgan baliqlarni mani ichimga sovorishdi, tuxum chaqib tashlashdi. Bechora, o'tirishini qaranglar buni. Ey, adashasan. Stop, qo'lini och. Mayli. Ana, ana, ana. Ana. Sashi, voy, sashini qaranglar. Sanga bundan og'ir oson. Ey, san, ha? San bor o'g'il ichkariga. Tez qo'shiq senga stop beraman. Ana endi bolajon, san hamishaning javob berasan. Va biz hozir bu Sardorni bo'ynidan mana shuni kiydiramiz. Va ana endi mana shu nasos yordamida buni shirib belida portlatib yuboramiz. Ana shunda og'ir nimaligini biladi u. Maqsud, men seni qutqardim. Rahmat, brat. Endi san ham menga yordam ber. Havo ber. O'rtoqlar уже sekin shotdi. Va hamma qani bu payt Sardorjon nima derkan? Gapir. O, unaqa qilmalar. Ya, hozir qornim achishtirib tashlaydi bu yorilsa. A, yo'q, ey, shunaqa qiladimi? Ha. Voy, o'sha qanday bo'ldi? Qulog'imni yoraveradi-ku hozir. Ovozingni o'chir endi. Ana endi o'rtoqlar, lahzadan mazza qilinglar. Va o'rtoqlar, ko'ryapsizlar, men shunchalik qiynalib ketdim. Shuning uchun bitta like bosib qo'yinglar. Давай. Bitta emotsiyalarni eshitib og'zingni chiqar. Men umrimda o'lmaganda Maqsudni 2 yuzlamachidan menga yordam chiqardi. Ana endi bilasan nima qilamiz? Nima qilamiz? Sardorni o'z holiga qo'yamiz. Yaqinlashma. Sardor pauzadan chiq. Sanga. Let's go. Sardor bu yoqqa chiq. Hey, yoqqa. Eshik ochiq. Qani? Sardor qanisan? Mana, mana. Stop. Hansiraganda qaranglar, yugurtidan polvon. Yursam bu yoqqa. Men seni tiriklang yo'q qo'rishdan kechirsam. San hali menga shunaqa narsa qildingmi? Men sizni brat qiynamadim-ku. Xuddi shu payt og'zing ochilganda va esla. Boya san meni tanlash o'rniga kimni tanlading? Ana endi jim o'tir. Yur Maqsud, bizni qiynashga narsa olib kelamiz. Do'stlar, qo'lim sasib ketdi baliq ushatib qo'yishgandan keyin. Hali moshinamni bejab tashlashga uni yuvishim kerak. Men hozircha aralashmay turaman bu challenge'ga. Nima qilishni qilib yurishim uchun men mana bitta mashinamni tozalab, tinchgina o'tirganim yaxshi пока что. Va ana endi navbat o'rtoqlar. Bu Sardorga qiynashga bu yoqqa. Yur. Basseyn ichiga kirib olgan, ha? Mana bu nima deb o'ylaysan mana bu? Ha? Muz. Mana sal avaylaylik, hozir o'zi slishkom sovuq bo'lyapti. O'tir, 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 o'tir. Avaylingizdan o'tir. O'tir. Mana bu muzlarni ko'rasizlarmi o'rtoqlar? Mana bu senga muzni. Mana bu muzni kattaligiga qaranglar. Xuddi like krokus o'xshaydi. Pop bosinglar, like bosib qo'ying. Shuncha like bosinglar. Va mana balkim ichingga tiqarmiz. Yo'q, yo'q. O'rtoqlar, muzni ichiga tiqadi. Ay, yo'q, muzni ketdimi? Bak hammasi uchun pauza yoqamiz, pauza. Va xushmet o'rtoqlar, hozir yuzga kola bilan ments qo'yamiz. Va shu bilan Sardor ham qatl etilgan bo'ladi. Mana boshlariga qaranglar. Ochmamiz, lekin och. Kel. Ket. Ah. Tut, tut. Senga. Men Og'zidan chiqsin. shundoq bo'ladi mani qiynaganinglar. Стоп, стоп. Slow mo. Ataylab sekinlashsin shu payti. Ya'ni ichidagi muzlarni sekin-sekin olsin. Давай, давай, давай. Mana, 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 mana. Mana. Bu slow mo'da. Bo'lmasam Sardor slow mo'da qoldi, а biz esa ketdik. Let's go. Oradan yana bir soat o'tdi. Bu degani navbat yana bir challenge. Va bolalar to'g'rimizda to'rtta shart turibdi. Va bu shartlar ichida bizga kerakli qog'ozlar bor. Va agarda kimda kim o'sha ichida pul deb yozilgan shartni yora olsa, o'shanga pul, hamma tushundimi? Да. Va bu shartlarni biz mana shu qo'limizdagi vilkalar yordamida otamiz. Va birinchi bo'lib o'zim otib beraman. Qarang. Ну, to'g'risini aytsam, menga mana shu yashil shar yoqmayapti. O'ylashim bo'yicha ichida pult bor. Va oh, qog'oz tushib ketdi. Menga tushgan narsa bu omadsiz. Qanaqa yes, maxsus san man tarafsan. Ana endi, do'stlar, mani navbatim. Yana menda sariq futbolka bo'lgani uchun sariq sharga otaman hozir vilkamni. Sarig'ini urdi. Va iltimos, pult bo'lmasin. Yes. Oh! Va bu degani, o'rtoqlar, pult Sardor ishdan ol. Men hozir bulardan yashirinib olaman. Aman esa qochdi. Slow mo. Yo'q, sekinlashib qo'ydi, bilan tez yurish mumkin emas. Biz birgamiz har doimgidek. Albatta, Sardor. Nima qilamiz? Omonxonni yur, qiynaylik, nimadir qilib. Давайте. Yurishi mumkin, yurishi mumkin bunaqa slow mo'da, lekin qochib keta olmaydi. Shunga aqli yetmasdan дальше yurib chiqadi. O'rtoqlar, sekinlashib Стоп! Ahmoq, slow mo'da qochishingni foydasi yo'q, baribir yetib olamiz. Ne qochyapsan? Mani hozir qiynarkan, kutib turinglar. O'zing o'chir, mayli, ketdi. Qiynaylik. Hech sizlar Omonxondan ovqat pishirish mumkinligini bilarmidinglar? Hozir biz sizlar bilan birga Omonxondan ovqat yasaymiz. Tort yasaymiz. Yo'q! Yotqiz, yotqiz. Voy, mazza. Hozir endi tortni kremini quyamiz. Qani? Yo'q. Oy, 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 oy. Nimaga har doim men qiynalaman? Yuzi qolib ketmasin, yuzi. Ay, yo'q. O, chiroyliligini bu tortni yegim kelib ketadi, to'g'risi. Так, qarang. Lekin qat'iyan shirin narsa ekan. Qani? Mana vilkada аккуратно yeylik biroz. Shuni gap. Vilkani olamiz. Ey, unaqa o'yin qilmanglar. Tortni gapirishini birinchi marta ko'rishim. O'rtoqlar, shunaqangi qattiq jahlim chiqyapti. Bu uyda faqat men qiynalaman. Hech kim menga yordam Ovozingni bermayapti. o'chir. O'rtoqlar, omon aytayotgandek 66 mingta layk yig'ib qo'yinglar. Men ko'rmoqchiman. Kimni olib kelmoqchi ekan menga qarshi qo'yib. Uni ham manimcha kelgandan keyin qiynab tashlayman. O'shaning uchun layk bosinglar, ko'ramiz kim kelar ekan. Qani, qani? Oppa, oppa. Ovozini ochib qo'yinglar, to'xta, qiziqroq bo'lishi uchun. Ey! Kiyimimni kir qilib tashlayapsizlar-ku. Kiyiming kirib bo'lganda o'sha etak. Bilinglar, o'rtoqlar, bu videoda nimaga buncha omadsizman? Yomon qattiq jahlim chiqyapti. Maqsud! Ovozing- Menga yordam! Kommentariyada mana shu tortga necha baho berasizlar? 1 dan 10 gacha yozib qoldiringlar. Bo'ldi. Endi xohlaganini qilsin bola bechara. Biz chiqib PlayStation o'ynaymiz. Pauzadan chiqib qolaman. Ketdi bu. Do'stlar, ustimga qaranglar. Alam olgim kelyapti, lekin nima qilish bilmayman, o'rtoqlar, to'g'risi. Chunki pauza pulni menga tushyapti, challengedan dash omad kelyapti. Ну, bu videoda kommentariyada bemalol omonxon omad yozsanglar bo'ladi. To'sha layk bosishlik kerak, o'rtoqlar. Chunki bundan oldingi challengeda ularni shunaqa tayyorgarlik ko'rib qiynagandim, oxirida Sardor sotib ketdi. А bu challengeda esa men tayyorgarlik ko'rmasdan просто jahlim chiqib ketganidan uchinchi qismini olaman, shunday omadsizlik. Lekin bu videoni to'sha to'rtinchi qismi bo'lishi kerak. Lekin sotqinliksiz. Sizlar просто 66 ming layk va davomini ko'rasizlar. Ammo esa hozir yuzimni yuvishim kerak. Hozir biz PlayStation o'ynaymiz, shartdan o'ynaymiz. Kim yutsa, xohlagan shartini beradi. Давай. Va bolalar futbol o'ynashga tushishdi. Va oradan biroz vaqt o'tib esa Xullas, брат, 2-1 bo'ldi. Bo'pti, nima shart aytishing kerak? Nima shart aytasan? Qarang, любой shartdan dedik, to'g'rimi? Menga pul berasiz. Siz o'g'il bolasiz, lafzingizda turasiz. Ну, lekin men sizga hech qanaqa qiynashni bermayman. Biz ikkalamiz Va'da berasan, Va'da beraman buni. Va'da berasan. Да. Ol, ol. Men senga ishonaman, iltimos. Faqat yerga Pauza pulti manda. Стоп. Siz o'g'il bolasiz, lafzingizda turasiz. Ну, lekin men sizga hech qanaqa qiynashni bermayman. Voy, Sardor! Slow motion yoqildi. Turing. Turing, tezroq. Nima qilmoqchisan mani? O'rtoqlar, men sizlarga boshida ham aytgandim. Endi hozir ko'rasizlar. Shuni ko'tarib turishga tayyormisiz? Ey, qo'ysa, qo'ygin. Voy, yomon og'ir ekan lekin. Qo'lingiz qotib tursin. Ustimni kirlagidan qaranglar. Hozir men точно bularni yo'q qilaman. Итак, o'z pauza challenge cho'zilib ketdi. Birinchisini yer tagiga tiqaman, ikkinchisini suvni o'rtasiga ko'maveraman. Buni hozir ko'rasizlar. Shuni qaranglar turishini. Так, o'rtoqlar, hozir Sardorda ham наказание berdik. Bu yerda Omon aka to'rt bo'lib nimadirlar bo'lib yotibdi. Endi bittagina Maqsud qoldi. Chunki boya Maqsud meni ham yomon qiynagandi. Kolalar bilan, mentuslar bilan, muzlar bilan ayniqsa. Maqsud, qattasiz, брат? Ye, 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 ko'rdinglar? Ye, bu yashamoqchi bo'ladi-ku mendan. Uy, стоп. Nima qildi hozir menga? Ey, bo'ldi, ketadi. Va keyin Sardor Maqsudni qiynash uchun tashqariga olib chiqdi. O'tiring, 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 o'tiring. Do'stlar, hozir Maqsudni Sardor qayerqadir olib chiqib ketdi. Ammo esa ichkarida yashinib yotibman. Hozir esa balkondan poylamoqchiman nima qilmoqchiligini. Voy, muzla solib, mentislar qilib, yuzlarimni kola qilib tashladingizmi? A, bir mazza qilib qiynadim-da. Ya, ovozingizni o'chiring. Men sizga endi ko'mir tashiyman. Bitta ko'mirni o'zini ko'ringlar, вот. Mana buni ko'ryapsizlarmi? Buni boshidan tashiymiz. O'rtoqlar, Sardor Maqsudni qiynayapti. Oy, do'stlar, bechora Maqsud. Buni yuzlarini ko'mir qilib tashiymiz, ichlariga ham tashiymiz ko'mirlarni. Stop! Vaqt bo'ldi. Orada 1 soat o'tdi. Va endi navbat yana challenge. Bolalar, to'xtatinglar. Yes! Va endi nima qilib bo'lsa ham pultni o'zimga olishim kerak. Va endi bo'lsam navbat, o'rtoqlar, yana bir navbatdagi challenge va 100% o'ylayman. Bu Sardor Stenning eng oxirgi challenge bo'ladi. Chunki bu 100% aytaman. Chunki bu challenge kim ko'p bir oyoqda turish challenge bo'ladi. Hamma tayyormi? Bo'lmasam bir kuch hamma oyog'ini ko'taradi. 1, 2, 3, ketdi. Okey. Va oradan 5 minut o'tgach, Maqsud bilan kelishib olgan rejamizni amalga oshirdik. No, Maqsud, yordam ber ukam. O'rtoqlar, oxirigacha bitta yoqda man qoldim. Ne har doim mana shu g'irrom qilaverasizlar sizlar? Pultni ber, berma. Va endi, o'rtoqlar, pauza pulti manda. Demak, birinchi bo'lib Sardor Shtang. Stop. Xudoyim, ey Xudoyim. Yo'limni turma, yo'q qo'rma. Bor, qoch. Qoch tez. Ko'tarma. Ey Xudoyim, charchab ketdim. O'zing ham uchun. Ha, o'rtoqlar. Qo'limda kattakon tarvuz. Va Sardor Shtang bu pauza challengedan chiqadi. Tayyormisan? Let's go. O'rtoqlar, tarvuzni qaranglar. Ana endi buni dodoylarni eshitamiz. Gapir. Omonxonsan, to'g'risi odam emas ekansan. Ozgina bo'lsa ham aql yo'q ekansan, menda. Sana meni qiynayotgan ayting, sana aql yo'qmidi? O'rtoqlar, bu challenge deb Omonxon yutgani bilan tugashi kerak emas. Davom bo'lishi kerak. Iltimos, 66 mingta like yig'inglar. Mana buni kiyib olgin-da. Ana endi buni ba, yesin, qach. O'rtoqlar, va buni isrofgarchilik deyishlar mumkin, lekin bu mana aynib qolgan tarvuz hammasi. O'zi bunga shunaqa aynigani kerak edi. Keyingi videodan tirik chiqmaysan. Qani ko'ramiz. 66 mingta likedan keyin bu videoning 4-qismida gapiga javob bera olarmikan. Va ana endi bo'lmasam biza boya aytganimdek, Sardorni yeriga yetib qolamiz. Va u yerda kalamushli bo'ladi, iltimos. Kerak emas. Iltimos, kerak emas. Iltimos, qo'rqaman kalamushli. Shoshma, operator shoshsin. Va buni mana shunaqa yeriga yetib qo'ydik. Mana shunaqa bo'ldi bahona qiynash. Men seni qiynalib, ko'mib, narib o'tirgan. Shunchaki buni yeri ostiga tiqib, ustidan qamab ketamiz. Va shu bilan bu challenge oxirigacha bu mana shu yerda qolib ketadi. Pulni ber menga. Mana. Вообще umuman o'ylamagandim. Ну, 200 machidan menga yordam chiqadi deb. Но, lekin sen, hattoki senga eng ko'p yordam bergan Maqsudni ham sotding. Shuning uchun ham sen mana shunaqa ushlasan. Ovozingni ochib qo'yaman. Biz ketdik. Birinchi videoda seni ko'muvdim. To'rtinchisida ko'rasan, undan battar qilaman. Ko'rasan. Mana shunaqa bo'ladi omaxon buni o'ynashish. Yo'q. Ko'rasan, ko'rasan. Ay, shoshma, bu anim chiqib ketib qolishi mumkin. Shu uchun ustiga narsa qo'yamiz. Let's go. Olma uni. Ketdik, ketdik. Mana. Kalamushlarga yem bo'lsin. Qalaysan? Hali ko'rasan. Всё, ana endi ketdik narigi Sardor qiynashga. Chunki o'rtoqlar уже ketishyapti. Yana challenge tugagungacha biz bilan qiynashimiz kerak. Lekin Sardor, bunaqa oson qiynamaymiz. Qanaqa qilib qiynaymiz? Orqamda suvni ko'rasan? Aha. Qolganini hozir bilasan. Ketdik, oldin o'zini olaylik. What? Sardorjon! Sardor, sizga yaxshilik qilishga keldik. Pauza. Ozgina uchun. San bundan oldingi pauza challenge'ida mana sotding. No, bu safar maxsus sotiq bo'lmadi. Shuning uchun ham sotiqlarni sotiqlarcha jazolaymiz. Ko'tar, oyog'ini ol. Давай. Buni. Ay. Ket. Bo'pti, Sardorjon. Va ana endi bo'lmasam Sardorjonni qiyin. O'tir. Sardor, sen bekor mama o'ynashding. Ana endi bo'lmasam biz dengizga ketamiz. Qayerga olib keldinglar mana? Va do'stlar, ko'rib turganingizdek, biz mana shu katta dengiz oldiga keldik va quyosh o'sha botyapti. Va bu degani hali pauza challenge tugagani yo'q. Va Sardor esa haligacha pauza turibdi. Va bundan oldingi challenge'da meni qiynagani uchun hozir Sardor hayotini qo'yaman. Брат, iltimos, men o'ylagan narsa bo'lmasin. Ovozingni o'chir. Mana bu esa, o'rtoqlar, Maqsud jonni qo'lida. Bu matras. Mana shu matrasga Sardor o'tkazib, suvni o'rtasiga yuboramiz. Ну, pauza bilan bo'lgani uchun hech qayerga qochib keta olmaydi. Да. Oppa. Ana. Oy oy oy, bu lekin bilmayman, to'g'ri desam ko'taradimi yo'qmi? Hamma Sardor keladi. Yuzini turishini qaranglar, yuzini turishini bolakay. O'yin qilish kerak emas edi, ko'tar. Va do'stlar, ko'rib turganingizdek o'sha biza Sardorni yotqizib qo'ydik. Baqirib tomoqlarim og'rib ketdi. Lekin hali qiynaganimiz yo'q. Itar, suvga chiqarib uni. Ketdi. Oh! Suzib ketyapti. Qaranglar, mana bu qiynash. Eng qizig'i pauza pulti qani? Va mana pauza pulti mana. Pauza. O'y qiz o'rtaga suzib ketadi, o'rtaga. Oy, sovuqligini suvni. O'rtaga suv sovuq. Ketsam nima bo'ladi? Ey, suv parilariga salom aytib qo'ying. Bu yerda qanaqadir odamga zarar yetkazadigan anaqa baliqlar yo'qmi bu yerda? Voy, блядь. Ha? Oy, sal qimirlasam o'zi tushib ketaman bu yerda. Men buni otib teshib yuboraymi bunaqasi? Ot, ot. Ay, yetib boraman. Ey, ha mayli, Sardor. Брат lar, tashlab ketmanglar, iltimos. Sardor. San hozir titrab yiqilib ketib qolishing mumkin. Kelmasang yaxshi yiqilaman. Просто pauza. Ovozingni ham o'chir. Просто suvni yoqib ketursin. Omadingga baliqchini ko'rib qolishi bo'lmasa mana shunaqa pof tushib ketasan. Va shu bilan, o'rtoqlar, pauza challenge tugab qolyapti. Va biz shunaqa yaxshi kayfiyat bilan Sardorni dengiz o'rtasigacha ham cho'kib ketishini tomosha qilib o'tirdik. Undan keyin esa mana shunaqa voqea sodir bo'ldi. Va albatta, do'stlar, xuddi shu paytda hoziroq Omonxon YouTube kanaliga obuna bo'linglar, chunki biz 2 million obunachiga juda yaqin kelyapmiz. Xuddi shu payt pauza. Ey! Qanaqa pauza? Voy! Uy, блядь, jinnimisan? Beraymi bu yoqqa? Voy, блядь, yanami? To'g'risini aytsam, брат, man siz taraf emasman. Hammanglar meni juda ham qattiq qiynadinglar hozir. Shuning uchun men sizdan alamimni olishim kerak. Voy, Sardorga qo'shib maqsadab cho'ktirib yuborsam bo'larkan. O'tgan safar meni bog'lab tashlab ketganingiz esimda. Shuning uchun men sizni bugun undan ham qalin Ey! bog'lab tashlayman. Voy, man siz ko'rishuvdim bu ip qalin qarinligini. Menga farqi yo'q. Voy, тупой, unaqa bo'lma. Voy, man qanaqa chiqaman? Jinni kechmayapti, o'rtoqlar. Tushiring qo'lingizni. O'rtoqlar, atrofda o'rmon. Lekin man bu challenge qoidasini buzolmayman. A bu yoqda Omon aka esa mana shunaqa o'ralgan holatda turibdi. Mazza qolsam shunaqa qilib, kommentni baribir hamma yomonlaydi. Ey, baribir sizni gapingizga hech kim quloq solishmaydi. Mana sizdan pauzani olaman. O'zingiz bilganingizni qiling. Qanday chiqib ketsangiz chiqib keting. A bu yoqda esa men yutgan holatda uygandan ko'ra qaytib ketganim yaxshiroq. Bilaman, boshimdan chiqarolmayman. Ana endi man просто yana mana shu challenge tugashini kutishga majburman. Va bu safar ham man pauza challenge'ni yutolmadim. Bu challenge'da hech kim mani do'stim emas, hech kim men bilan birga o'ynab, men bilan birga bu challenge yutmoqchi emas. Har safar kim bilan do'st bo'lishga harakat qilaman, lekin oxirida mana shunaqa sotqinlik bo'lyapti. Shuning uchun ham, o'rtoqlar, albatta sizlardan 66 mingta like kutaman. 66 mingta like va men bu challenge yana keyingi qismida va nihoyat o'zimga do'st bo'ladigan va menga yordam berib, bularni pashag'ini chiqaradigan odam chaqiraman. Shuning uchun ham sizlar 66 mingta like va balkim pauza challenge 4-qismida man yutarman. Shuning uchun like bosing. Ha, bu video bo'lmasam tugadi. Asli esa agarda videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, kommentariyaga bir sonni yozib qoldiringlar. Qani ko'ramiz, kimlar videoni oxirigacha ko'rar ekan.